Yangi o'quv yilidan xalq ta'limi tizimida kundalik.com dasturi joriy etildi. Kompaniyaning flagman mahsuloti ta'lim muassasalari uchun elektron hujjat aylanish imkoniyatlarini va ta'lim jarayonining barcha ishtirokchilari o'rtasida ijtimoiy tarmoq vositalarini birlashtiradigan kundalik avtomatlashtirilgan ta'lim axborot tizimini ishga tushirdi. Respublika xalq ta'limi vazirligi tomonidan bu borada umumta'lim maktablarining faoliyati o'rganildi. Viloyatdagi umumta'lim maktablarida yangi o'quv yilidan to'liq joriy etilgan kundalik.com dasturi bir vaqtning o'zida o'qituvchining ham, o'quvchining ham mas'uliyatini oshiradi. Bu jarayonda o'qituvchilar, ota-onalar va o'quvchilar ishtirok etadilar. Tizim faoliyatining muhim yo'nalishlari maktab ta'limini modernizatsiya qilish, ta'lim jarayonida axborot kommunikatsiya texnologiyalari integratsiyasi, o'qituvchi, o'quvchi, ota yoki ona interaktiv kommunikatsiyasini rivojlantirish, axborot almashuvini yagona muhitini joriy etishdan iborat. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich aytganlaridek, yangi O'zbekiston ostonasi maktabdan boshlanadi. Shuning uchun ham hozir biz maktabda zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etib, mazkur tizim, ya'ni milliy raqamli ta'lim platformasini umumiy o'rta ta'lim muassasalariga joriy etib kelmoqda biz. Endi bu tizim birinchi galda ota-ona va ta'lim muassasadagi foydalanuvchilar o'rtasidagi o'zaro muloqot apparatini yaratib beruvchi tizim bo'ladi. Bu yerda avvalambor tizimni asl maqsadi ota-onalarni o'z farzandi, ya'ni har bir o'quvchini ta'lim jarayonidagi tarbiyasiga jalb qiladigan tizim bu. Bu tizimda ota-onani aktivligi juda ham ahamiyatga ega, chunki ota-ona aktiv bo'lib turib o'z farzandini doimiy ravishda davomatini farzandini o'zlashtirsin, qay fanni qay darajada o'zlashtirayotganligi va bilimni o'zini qanaqa tomonlama namoyon etayotganligini doimiy ravishda kuzatib borish imkoniyati berilgan. Ayni paytda viloyatda 711 ta umumta'lim maktabi mavjud bo'lib, ularning barchasi yuqori tezlikdagi optik tolali internet tarmog'iga ulangan. Maktablarda 1017 ta informatika va axborot texnologiyalari xonalari faoliyat yuritmoqda. 2021-2022 o'quv yilidan barcha ta'lim muassasalarida qog'ozbozlikdan voz kechilib, elektron jurnal joriy etildi. 2 hafta davomida Respublika Xalq ta'limi vazirligi tomonidan bu borada umumta'lim maktablarining faoliyati o'rganilib, uslubiy maslahatlar berildi. Maktabda shu tizimni joriy qilganimizdan keyin o'qituvchilarni ota-onalar bilan o'quvchilarni baholash, davomat qilish va unda mavzularni kiritish degan ota-ona masofadan turib o'zini farzandini necha bahoga o'qiyotganligi, darsda qatnashdi, qay darajada o'zlashtiryapti, shuni bilishi mumkin. O'rganishlar biz tubdan o'rgandik, demak 2 hafta mobaynda shu Namangan viloyatida o'rganib, maktablarda bo'ldik. Maktablarda demak o'qituvchilar qay darajada bu tizimni yaxshi egalladi, qay darajada o'zlashtiryapti va buni amalda qo'llayotganligini o'rgandik va yomon natija emas, yaxshi natija va kelajakda bundan ham zo'r natijani olib chiqish maqsad qilganmiz. O'rganish yakunida yangi tizimda boshqalarga o'rnak bo'layotgan Yangiqo'rg'on, Norin va Mingbuloq tumani adminlariga vazirlikning esdalik sovg'alari topshirildi. Kundalik.com raqamli ta'lim portali bir qator qulayliklar yaratish bilan birga o'quvchi yoshlarning bilim salohiyatini oshirish, axborot texnologiyalaridan unumli foydalanishlari uchun sharoit yaratishga xizmat qiladi.